Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Biz tayyorgarlik qilib, baholasa, mana ustozlar Gavhar Zokirova, Saida Rametova o'tirib o'tdi, Xosiyat Oraxon, qardamgidek ketishadi zvezdan berib. Shahzodaxon Muhammedova tushadi, hozir bu yerda rahmat. Sen va Dilnoza Kubayeva. Hammamiz shuyotamiz, bugun hozir bir joyga boramiz. O'sha yerda Xudo xolasa zo'r takoy efirni qilamiz. Sizlarni Instagramimizga jonli muloqotga taklif qilamiz. Prima efirni hozir Charog'onga ketyapmiz. Charog'on rezidensiyasiga. Mana bizani san'atkorlarimiz. Mana Gavhar opam, Saida opam. Xudo xolasa. Xush kelibsizlar. Mana bizani O'zbekiston kinosini faizi mana bular. Faizi. Haqiqatdan ham bular keldi, Istanbulga faiz keldi. Ana, ko'tki bo'ldi, Alloh rozi bo'lsin. Keling, mana Assalomu alaykum musofir yerdan aziz yurtdoshlar. Sizlarga Moskva va Sankt-Peterburg shaharlaridan O'zbekistonning barcha viloyatlariga ishonchli yuk tashish xizmatini taklif qilamiz. Agar jo'natmoqchi bo'lgan yukingiz 50 kilodan ko'p bo'lsa, yashab turgan manzilingizdan olib, O'zbekistondagi uyingizga kafolat bilan dastavka qilib beramiz. Xizmatlarimiz litsenziyalangan. Jo'natmoqchi bo'lgan yukingiz Moskvadagi yoki Sankt-Peterburgdagi skladimizga yetib kelgandan keyin, uni taroziga tortib, upakovka qilib, barcha kerakli hujjatlarni va garantiya talonini qo'lingizga beramiz. Batafsil ma'lumot olish uchun ekranni ko'rib turgan nomerlarga telefon qilib, bilib olishingiz mumkin.